AQShda yana 2 oydan keyin butun dunyo siyosatiga ta'sir qiladigan voqea prezidentlik saylovlari bo'lib o'tadi. Ayni damda 2 yirik partiya nomzodlari Kamala Harris va Donald Trump faol targ'ibot olib bormoqda. Demokratlar nomzodi Joe Biden bo'lgan davrda va ayniqsa Pensilvaniyadagi suiqasdan keyin Donald Trump poygada yaqqol favoritga aylangandi. Ammo hozir vaziyat boshqacha. Harris so'rovlarga ko'ra demokratik shtatlar orasida partiya mavqeini tiklay olgan. Tebranuvchi shtatlarda esa Trumpni kichik farq bilan ortda qoldirmoqda. AQSh saylov tizimi murakkab qilib tuzilgan. Albatta, barchasini saylovchilar hal qiladi. Ammo rasmiy natijalar kimga ko'proq amerikalik ovoz bergani bilan emas, kimga ko'proq saylovchilar kollegiyasi vakillari ovoz bergani bilan hisoblanadi. Masalan, 2016-yilgi saylovda 65 million 800 mingdan ortiq amerikalik demokratlar nomzodi Hillary Clintonga ovoz bergan. Bu esa saylovchilarning 48.2% degani. Respublikachi Trumpga esa 63 millionga yaqin amerikalik ovoz bergan. Bu saylovchilarning 46.1% degani. Ya'ni Clintonga Trumpga qaraganda qariyb 3 million ko'proq amerikalik ovoz bergan. Ammo bu ustunlik Clintonga g'alaba keltirmagan. Chunki saylovchilar kollegiyasi vakillari bergan ovozlarda vaziyat boshqacha edi. Ularning 304 nafari Trumpni, 227 nafari Clintonni qo'llagan. Amerikaliklar asosan ikkita partiyaga a'zo hisoblanishadi: Demokratlar va Respublikachilar. AQSh shtatlari norasmiy tarzda Respublikachi va Demokratga bo'lingan. Aksar shtatlarda nomzod kim bo'lishidan qat'iy nazar partiya vakili uchun ovoz berishadi. Masalan, AQSh g'arbiy shtatlari Washington, Arizona, Nevada va Kaliforniya an'anaviy tarzda demokrat nomzodga ovoz beradi. Markaziy va sharqiy shtatlar, xususan Texas va Florida kabi yirik shtatlar respublikachilarni qo'llaydi. Shtatlardagi aholi soniga qarab saylovchilar kollegiyasi vakillari soni belgilanadi. Aholi soni eng ko'p Kaliforniyaga 55 nafar, Texasga esa 40 nafar saylovchilar kollegiyasi a'zosi biriktirilgan. Nomzod bu shtatlarda g'olib bo'lsa, barcha kollegiya a'zosining ovozini qo'lga kiritadi. Umumiy g'alaba uchun esa 538 nafar saylovchilar kollegiyasi a'zosining kamida 270 ovozini qo'lga kiritish kerak. Qandaydir syurpriz bo'lmasa, hozirgi holatda Kamala Harrisda kichik ustunlik bor. 226 ga 219. An'anaviy bir partiyaga ovoz beradigan shtatlarda noodatiy nimadir bo'lib, tennischasiga aytganda biror nomzod break qilmasa, Harris poygani kichik ustunlikda boshlaydi. Eng asosiy kurash esa tebranuvchi shtatlarda kechadi. Aynan ular saylov natijasini hal qilib beradi. Hozirda Pensilvaniya, Michigan, Wisconsin, Shimoliy Karolina, Georgia, Nevada va Arizonada ikki nomzod o'rtasidagi farq juda kichik. Kamala Harris prezident bo'lishi uchun mana shu shtatlardagi kamida 44 ovozni yutish kerak. Albatta, an'anaviy demokratik shtatlarda ham g'olib bo'lishi lozim. Trumpga esa tebranuvchi shtatlardagi 51 ovoz kerak. Bir qarashda bu borada uning imkoniyati pastroq ko'rinishi mumkin, ammo bu shtatlardan biri Trump otilgan Pensilvaniya ekani uning vazifasini yengillashtirishi mumkin. Chunki bu shtatda uning reytingi oshgani aytiladi. Biroq so'rovlar bu shtatda Harrisga kichik ustunlik bermoqda. Tebranuvchi shtatlarda tomonlarning imkoniyati juda kichik farq bilan bir xil va so'rovlar bunday holatda hech kimga ustunlik bermaydi. Biroq shimoldagi tebranuvchi shtatlarda Harrisning imkoniyati yaxshiroq. Demokratlar vakiliga tebranuvchi shtatlardan Pensilvaniya, Michigan va Wisconsinda ustunlikka erishish g'alaba uchun yetarli bo'lishi mumkin. 2020-yildagi saylovlarda Biden bu shtatlarda g'alaba qozonishni eplagan va Harris bu 3 shtatning barchasida juda kichik bo'lsa ham ustunlik qilmoqda. Bundan tashqari, so'rovlarga ko'ra Harris Bidendan farqli o'laroq janubiy shtatlarda ham imkoniyatini yaxshilay olgan. Nevada, Shimoliy Karolina va Arizonada hozir Harris kichik ustunlikka ega. Biden kampaniyasi esa bu shtatlarda g'alabani boy berishi deyarli aniq deyilayotgandi. Harris eng yirik tebranuvchi shtat Pensilvaniyani boy bersa ham yuqoridagi janubiy shtatlardagi g'alaba orqali saylovni yutib ketishi mumkin. Trump uchun g'alabaga olib boradigan asosiy yo'l 3 yirik tebranuvchi shtatlar Pensilvaniya, Shimoliy Karolina va Georgiyada g'olib bo'lish. Ulardan birortasini boy berish Trumpning g'alabasini qiyinlashtirib yuboradi. Albatta, ijtimoiy so'rovlardagi natijalar har kuni o'zgarib turibdi. Ammo umumiy vaziyat mana shunday. Uzoq yillardan buyon ishonchli natijalar ko'rsatayotgan ijtimoiy tashkilotlar so'rovlari shundan dalolat beradiki, AQShda saylov natijalariga keskin ta'sir qiladigan voqeaning o'zi yo'q hisob.
Chunki Pensilvaniyada Trampga qilingan suiqasd ham ijtimoiy so'rovlar natijasiga jiddiy ta'sir ko'rsatmadi. Bundan dramatikroq ssenariyni esa o'ylab topib ham bo'lmasa kerak. Tahlilchilarga ko'ra, oxirgi yillarda saylovoldan so'rovlar natijasiga eng jiddiy ta'sir qilgan voqea Joe Bidenning iyun oyidagi debatlarda chiqishi bo'lgan. CNN studiyasidagi debatlar vaqtida Biden juda ko'p tutilgani sabab odamlar u ortiq prezidentlik qila olmaydi degan xulosaga kela boshlagan. Demokratlar ananaviy ularga ovoz bergan shtatlarda ham imkoniyatlar pasayib ketganini ko'rgach, Bidenni poygadan chiqishga undashdi. Harris saylov kampaniyasida uning o'rnini egallagach, vaziyat demokratlar uchun chindan yaxshi tomonga o'zgardi. Uning sentyabr kuni AQShda Harris va Trump o'rtasida ilk teledebatlar o'tkaziladi. Aslida bu Biden va Trump o'rtasidagi ikkinchi raund debat bo'lishi kerak edi. Ammo demokratlar nomzodi o'zgargani jonli efirda o'tajak debatlar intrigasini ikki hissa oshiradi. Kelasi oy esa ABC News telekanalida ikki partiya nomzodi navbatdagi marta bellashadi. Demokratlar nomzodi Harris favqulodda faollik bilan saylov kampaniyasi o'tkazmoqda va u debatda Trumpni yanchib tashlashiga ishonyapti. Harris hatto Trumpni mart bo'lib debatlardan qochish haqida o'ylamaslikka ham chaqirdi. Axir shunday mishmishlar chiqdi-da. AQShda debatlar oldidan qiziq tortishuv ham yuz berdi. Biden va Trump CNN studiyasida o'tgan debatning shartlariga ko'ngan va bir nomzod gapirayotganda ikkinchi tomon mikrofonni o'chirib qo'yish shartiga rozi bo'lgandi. Ammo Kamala Harris tashkilotchilardan mikrofonlar butun efir davomida yonib turishini talab qilmoqda. Aftidan, Amerikaning mashhur prokurori Kamala Harris ko'plab jinoyatlarda ayblanayotgan Donald John Trumpni jonli efirda yaxshigina so'roq qilmoqchi ko'rinadi. Biz debatlar mavzusiga alohida to'xtalamiz. AQSh prezidentlik poygasi haqida videolarni kunuzda kuzatib boring. Endi biz bu haqda tez-tez roliklar e'lon qilamiz.